Allah'ın eşsizliğine dediler ki, başka aylarda yok bir keçe var. O keçe, hayrun min elfi şehir. O, şu keçeni eğer tapıp, koldan kegenci bedarlık bilen, ibadet bilen, yaş işler bilen otkızgen adamge, hayrun min elfi şehrin. Min aydı ibadetinden, sahabıdan, köprak ibadet sahabıdı Huda bir adıdır. Leylatul Qadr keçesi işaraki yine geldi. Yani bu dünyanın başka aylarda yok bu nersi. Yani başka aylarda yok. Bizga berilgan imkoniyatlardan biri Ramazon oyida boshqa oylarda qilingan ibodat yaxshi ishlarni savobi ko'paytirib beriladi. Hadis payg'ambarimiz alayhi assalom aytadilar, boshqa oylarda qilingan farz amal agar Ramazon oyida qilinadigan bo'lsa, 70 barobar savobi ko'p bo'ladi degan ekanlar. 70 barobar. Bu degani bugun o'qigan bomdotimizga 70 ta bomdot berildi degan. Shuning uchun zakotni boshqa oyda ham bersa bo'lardi, lekin Ramazon oyiga to'g'rilaymiz bilsalang zakot. O'zi yil 12 oy zakot bersa bo'laveradi. Ramazon oyida berish kerak degan joyi yo'q, lekin Ramazon oyiga belgilab qo'yganimiz sababi har Ramazonda bir yilda bir beriladi zakot. Boshqa oyga qaraganda, masalan, hozir 6-chi chislodan roza boshlagan bo'lsak, 4-chi chisloda kim zakot bergan bo'lsa, zakoti ado bo'lgan. Lekin hozir shuni bugun etta indin qilib Ramazon oyida bersa, 70 barobar savobi ko'p bo'ladi. Yana boshqa oyda beriladigan yo'q imkoniyat bu oyda berilishi. Rasululloh alayhis solom hadislar bor. Bu oyda bitta nafil ibodatga Xudo farzi ajrini savobini beradi dedilar. Buni alohida payg'ambarimiz alayhissalom to'xtalib o'tganlarining sababi bu juda katta imkoniyat degan. Nafil degani qo'shimcha ixtiyoriy ibodatlar degan. Masalan, bir odam yo'lga tupurib ketdi. Uni turpoq bilan ko'mib qo'yish nafil ibodat. Lekin shu oyda shu ishni qilayotgan bo'lsak, juda katta ajr beryapti. Yo'lda ketayotgandik. Sizga yo menga kimgadir odamlarga xalaqit qiladigan nimadir turibdi. G'ishmi, toshmi, shisha sinig'mi, miqmi, shurubmi, yo bir yomon bir hayvonni o'ligimi, yo chuqurmi, nimadir xullas. Shuni agar chekkaga bunday olib qo'ysak, chuqur bo'lsa yamab ketsak, kimgadir zarar yetkazadigan nimadir bo'lsa olib qo'yib ketsak, mana shu oyda. Rasululloh alayhi assalom aytdilarki, farzi savobini beradi dedilar. Buni his qilish uchun nafil bilan farz qaysi darajada ulug' ibodatligini his qilishimiz kerak biz. Buni tushunishimiz kerak. Tushunmagan odam, ha, endi farz, naflga farz berilar ekan deb o'tiraveradi. Tushunmaydi buni. Hali bolachaga uni o'tib tushamagin, kuyasan, siz iminda borib ushlaydi-yu. Tushunmagan uchunda. Islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh. Chunki biz bugun, ey azizlar, masalan, g'ibat harom desa, o'sha sekunddan taqatta g'ibatni to'xtatishlik uchun harom nimaligini bilishimiz kerak. Lil halal hisabun valil harami adabun. Qiyomat kunda halol narsalarga hisob kitob qilinasan, haromga to'g'ridan to'g'ri azob, o't, do'zax, qiyinchilik xolos. Harom Alloh qilmagin degan ishni qilib qo'yishi harom bo'ladi. Robbul alamin, butun olamlarni robbisi bo'lgan Alloh qilma deyapti shu ishni. Buning uchun biz mana shu bitta g'ibatni misol qilsak, yana harom narsalar ko'p, g'ibatni misol qiladigan bo'lsak, shu g'ibatni kim harom qildi? Jabroil emas, yo'pti jin emas, yo'pti inson emas, Alloh harom qildi. Siz bilan meni yo'qdan bor qilgan Xudo harom qildi. Shuning uchun bu haromni yomon ekanligini, gunohi kabira ekanligini his qilish uchun bugun biz birinchi o'rinda Robbimiz Allohni tanishimiz kerak. Qanday zotligini his qilishimiz kerak. Agar u rahim qilsa, fazliga olsa, qanaqangi rohatlar berishini ham biz his qilishimiz kerak. Agar g'azab qilsa, azoblayman desa, shunday zotni azobini bunday o'z aqlga olmaydi-yu. Sal bir o'ylab ko'raylik-da, harom narsani qilgan odam azoblanadi agar tavba qilmasa. Lekin bugun biz musulmonlarda eng og'riq nuqtalarimiz, kamchiliklarimizdan bittasi, hamma biladigan, eshitsa, ko'rsa, obro'yimizga zarar yetadigan, sharmanda bo'ladigan haromlarni qilmayapmiz. Aroq ichmayapmiz, nasha chekmayapmiz. Bekitib chekayotgan namozxonlar ham ko'p nashani. Endi uni hidi kelmaydi, chekayotgan ko'p endi bor. Ha desa, zinodan saqlanyapmiz. Lekin sharmanda bo'lmaydigan harom ishlarni gapirayotgan mandan boshlab hammamiz qilyapmiz. U nima desa, begona ayollarga qarash, telefonda uyatsiz narsalarni ko'rish, yo birovni ermay qilish, yo birovni g'ibat qilish. Qani g'ibat qilmaydigan musulmon? Qani internetlik telefon ishlatib, telefonida Alloh uchun uyatsiz narsa ko'rmaydigan? Qani Alloh uchun birovdan qo'rqib, kaltaydan qo'rqib biz Alloh uchun birovni g'ibat qilmaydigan qani musulmon? Xudo bizni iymoni borlarni bir-birimizni yaxshi ko'rish deydi. Qur'onda yaxshi ko'rasan bir-biringni degan. Urushmaysan degan. Janjal qilmaysan degan. Qalbingda bir-biringga nisbatan adovat, dushmanchilik, xafachilik, bir-biringga nisbatan mensimaslikni olib yurmaysan degan. Bugun qo'lini ko'tarsin desa birorta musulmon yo'q. Qalbida boshqa musulmonga nisbatan
xafachiligi, kibri, dushmanchiligi yo'q, musulmon yo'q hozir. Katta gapirib olmaysiz, katta gapiraveramanga, shuni katta gapni bilsiz. Musulmon musulmonni o'zi aslida yomon ko'rishi haqqi yo'q. Musulmon musulmonni yaxshi ko'rishi vojib. Agar o'sha narigi musulmonda hazar qilinadigan ishi bo'lmasa, sharti bor to'g'ri. Lekin bugun siz meni yomon ko'ryapsiz. Bugun men sizni yomon ko'ryapman. Tagida tubida xudo uchun emas, nafs uchun. Faqat nafs yotibdi xolos. Yaxshi ko'ryapsiz nafs uchun, yomon ko'ryapsiz nafs uchun. Alloh uchun yomon ko'r, Alloh uchun yaxshi ko'r. Shunda eng katta yaxshi amalni qilgan bo'lasan deb payg'ambarimiz alayhi assalom marhamat qiladilar.